Aziz kuzatuvchilar, kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqchani bossing. Asosiy videolarimizga like bosib, do'stlaringizga ham ulashing. Bu bilan siz Khan Academy Uzbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Ushbu darsimizda biz sizlar bilan tasodifiy tanlanmani hosil qilishning eng sodda usullarini ko'rib chiqamiz. Aytaylik, sizning maktabingizda 80 nafar o'quvchi ta'lim oladi. Demak, mana bu qandaydir bir to'plam bo'lsa, bu yerda 80 nafar o'quvchi bor. Siz ushbu o'quvchilarning o'rtacha bo'yini o'lchab ko'rishni istayapsiz. Buni aniqlash uchun sizda turli xil variantlar bor. Lekin siz barcha o'quvchilarning bo'ylarini birma-bir o'lchab ko'rishni xohlamaysiz. Shu sababli ham siz bu yerda tanlanma tadqiqotini amalga oshirasiz. Ya'ni ushbu to'plamning orasidan mana bunday bir kichik to'plamni tanlab olgan holda, aytaylik bu yerda 30 ta o'quvchi bo'lsin, ya'ni 30 ta o'quvchini tanlab olgan holda ularning bo'ylarini o'lchab ko'rasiz. Va natijadan kelib chiqib, sizning maktabingizda ta'lim oladigan umumiy o'quvchilarning o'rtacha bo'yini taxmin qilib ko'rishingiz mumkin. Xo'sh, ushbu holatda mana shu 30 ta o'quvchini tasodifiy tarzda tanlash uchun siz qanday usullardan foydalanishingiz mumkin? Buni bajarishning ko'plab usullari bor. Masalan, buning oddiy usullardan birini ko'radigan bo'lsak, siz 80 ta bir xil o'lchamga ega bo'lgan va raqamlangan qog'ozlarni olasiz. Hamda ularga har bir o'quvchining ismini yozib qo'yasiz. Aytaylik, o'quvchilarning ismini alifbo tartibida yozib chiqqan bo'lsangiz, mana bu birinchi qog'ozda birinchi o'quvchining ismi bo'ladi. Mana bu ikkinchi qog'ozda esa, xuddi shunday o'lchamdagi ikkinchi qog'ozda esa alifbo tartibida keladigan ikkinchi o'quvchining ismi bo'ladi. Va hokazo, xuddi shunday, siz bir xil o'lchamdagi bo'lgan 80 ta qog'ozga barcha o'quvchilarning ismlarini yozib chiqasiz. Keyin esa siz ushbu qog'ozlarni bir idishga joylashtirgan holda ularni yaxshilab aralashtirasiz. Keling, buni tushunish oson bo'lishi uchun mana bu yerda idishning ham rasmini chizib olamiz. Demak, mana bu yerda bizda qandaydir bir idish bo'lsa, bilmadim bu ko'zami yoki boshqa bir idishmi. Xullas, mana shu idishga barcha qog'ozlarni joylashtirgan holda ularni yaxshilab aralashtirasiz. Hamda ularning ichidan 30 ta qog'ozni tanlab olasiz. Bu holatda siz qog'ozda qanday ism yozilganligini bilmasligingiz va bu tanlanma tasodifiy yuz berishi kerak. Bundan tashqari siz har bitta ismni qayta yana tanlab olmasligingiz uchun har bir tanlangan ismni tashqariga olib qo'yasiz. Ya'ni bu yerda 30 ta qog'ozni tashqariga olasiz. Keyin esa siz mana shu 30 ta o'quvchilarning bo'ylarini o'lchab ko'rgan holda umumiy o'quvchilarning o'rtacha bo'yiga baho berishingiz mumkin. Shunday qilib, bu bizda tasodifiy tanlashning oddiy usullaridan biri hisoblanadi. Keling, endi tasodifiy tanlashning boshqa bir usulini ko'rib chiqamiz. Aytaylik, siz biror bir tasodifiy tanlanmani amalga oshirish uchun turli xil kompyuter dasturlardan yoki bo'lmasam kalkulyatorlardan foydalanishingiz mumkin. Masalan, shunday dasturlardan biri bu MathRandom dasturi hisoblanadi. Buni yozib qo'yaylik. Math.random. Math.rand. Ya'ni bu randomning qisqartma shakli. Yoki bo'lmasam xuddi shunday vazifani bajaruvchi boshqa bir dastur, ya'ni random dasturi ham mavjud. Random. Xo'sh, bu dasturlar qanday ishlaydi? Siz bu yerda o'zingiz aniqlamoqchi bo'lgan tasodifiy raqamlarni ma'lum bir oraliqlardan tanlab olishingiz mumkin. Masalan, siz mana bu yerga 0 dan 100 gacha bo'lgan raqamlarni kiritasiz va bu dastur ushbu raqamlar orasidan sizga kerakli bo'ladigan raqamlarni chiqarib berishi mumkin. Lekin bunday dasturlardan foydalanishda ehtiyotkorlik bilan harakat qilish lozim. Aks holda noto'g'ri tanlov sizni aniq natijadan uzoqlashtirishi mumkin. Xo'p, tasavvur qiling, siz shunday dasturlarning biridan foydalanmoqchisiz. Bu yerda sizga kerak bo'ladigan oraliq 0 dan 80 gacha bo'lgan raqamlar hisoblanadi. Shunday ekan, siz alifbo bo'yicha qaraydigan bo'lsangiz, birinchi o'quvchining raqami bu 0 u 1 hisoblanadi, ya'ni 01 hisoblanadi. Ikkinchi o'quvchining raqami esa 02 bo'ladi. Xuddi shunday, 80 ta o'quvchini hisoblaydigan bo'lsangiz, mana bu yerda oxirgi 2 ta o'quvchilarning raqami 79 hamda 80 raqamlari hisoblanadi. Ya'ni bu 0 dan 80 gacha bo'lgan raqamlardan iborat bo'ladi. Keyin esa siz tasodifiy tanlash generatoridan foydalangan holda ushbu o'quvchilarning orasidan 30 nafarni tasodifiy tanlab olasiz hamda tanlanmani amalga oshirasiz. Xo'p, keling, endi yana bir boshqa usulni ko'rib chiqamiz. Bu birozgina eski usul bo'lishi mumkin, lekin albatta samarali usullardan biri hisoblanadi. Bu usulda ham siz turli xil raqamlardan foydalanasiz
va maktab o'quvchilarining ismlarini xuddi mana bu usuldagi kabi raqamlab chiqasiz. Masalan, mana bu yerda tasodifiy tanlangan qandaydir bir raqamlar ketma-ketligi bo'lsin. Bu raqamlar ketma-ketligi aslida juda uzunni tashkil etadi. Biz shunchaki kichik bir qismini oldik. Xo'p, aytaylik siz bu raqamlar orasidan 1 dan 80 gacha bo'lgan 30 ta 2 xonalik raqamlarni tanlab olmoqchisiz. Bu ishni albatta to'plamning boshidan boshlaysiz. Demak, mana bu yerda birinchi 2 xonali raqam 59 raqami bo'lsa, siz buni bemalol tanlab olishingiz mumkin. Sababi 59 1 bilan 80 raqami oralig'ida joylashgan. Shunday ekan, bu sizning birinchi tanlab olingan raqamingiz hisoblanadi. Agarda buni maktab o'quvchilari deb hisoblaydigan bo'lsangiz, bu sizning birinchi o'quvchingiz bo'ladi. Keyingi 2 xonali raqam esa bu yerda 83 ni ko'rsatayapti. Ammo siz ushbu raqamni tanlay olmaysiz. Sababi shartga ko'ra siz faqatgina 1 dan 80 gacha bo'lgan raqamlar orasidan 2 xonalilarni tanlab olishingiz mumkin. 83 esa 80 dan yuqorida joylashgan bo'ladi. Ana endi keyingi raqamga qaraydigan bo'lsak, bu yerda biz yana bitta 59 ni ko'rishimiz mumkin. Ammo bu holatda siz ushbu raqamni ham tanlay olmaysiz. Sababi siz allaqachon 59 raqamini tanlab bo'lgansiz. Ana endi keyingi 2 xonali raqamga qaraydigan bo'lsak, bu yerda biz 37 ni ko'rishimiz mumkin. 37 ham 1 dan 80 gacha bo'lgan raqamlar orasida joylashgan bo'lganligi sababli biz buni bemalol tanlab olishimiz mumkin. Demak, bu bizda 2-chi o'quvchimiz hisoblanadi. Ana endi keyingi raqamga qaraydigan bo'lsak, bu bizdan 2 ta 0 ni tashkil etadi. Ya'ni 2 ta 0 lar. Berilgan shartga ko'ra siz faqatgina 1 dan 80 gacha bo'lgan 2 xonali raqamlarni olishingiz mumkin. Shunday ekan, 2 ta 0 lar ham bizga kerak emas. Xo'p, keyingi raqamga qaraydigan bo'lsak, bu bizda 91. Aytib o'tganimizdek, bu yerda 91 80 dan yuqori bo'lganligi sababli ushbu raqamni ham tanlamasligimiz lozim. Ana endi undan keyingi raqamga qaraydigan bo'lsak, bu bizda 23 raqamini ko'rsatayapti. 23 raqamini ham siz bemalol tanlab olishingiz mumkin. Sababi aytib o'tganimizdek, 23 raqami 1 dan 80 gacha bo'lgan raqamlar orasidagi 2 xonali son hisoblanadi. Demak, 3-chi o'quvchimizning raqami 23 bo'ladi. Xullas, ko'rib turganingizdek, bunday tanlanishlar ushbu diapazondan toki 30 ta raqam tanlanib olinmaguniga qadar davom etadi. Biz hozirgina sizlar bilan ularning 3 tasini tanlab oldik. Endi esa xuddi shunday uslubda qolgan raqamlar ham tanlab olinadi. Ko'rib turganingizdek, bu darsimizda biz sizlar bilan tasodifiy tanlashning turli xil usullarini ko'rib chiqdik. Ammo bunday usullar hali ko'pchilikni tashkil etadi. Biroq shuni yodda tutish kerakki, tasodifiy raqamlarni tanlayotganda ham iloji boricha haqiqiy ma'lumotlarga tayangan holda buni amalga oshirish lozim. Aks holda olingan natija umuman haqiqatga to'g'ri kelmasligi ham mumkin. Nima bo'lgan taqdirda ham bu darsimizda biz sizlar bilan tasodifiy tanlashning turli usullarini ko'rib chiqdik va bu usullar juda oddiy bo'lish bilan birgalikda juda samarali usullardan hisoblanadi.